7 kun takrorla. Hoziroq men o'z kuchimni, quvvatimni o'zimga tortib olaman. Men nimalarni yo'qotgan bo'lsam, meni roziligimsiz ketganlardan, qayerlardadir o'zligimni yo'qotganman. So'zlarimda, harakatlarimda, munosabatlarimda, qayerda, kimlargadir moslashganman, yo'q deya olmaganman. O'zimni unutganman. Tajribalar, darsliklar tamom. Men energiyamni qaytaraman. Men yo'qotgan kuchimni atom molekulasigacha o'zimga qaytaraman. Bolalik jarohatlardan, eski xotiralardan, o'tmishdan qaytib olaman. Menga tegishli bo'lgan narsalar uyimga qaytadi. Meni sog'ligim, meni vaqtim, energiyam, kuch-quvvatim esa o'zimga qaytadi. Hoziroq.